Hello guys. Podcastlar eşitish orqali listeningni va speakingni yaxshilab olishingiz mumkin. Har kuni ingliz tilida eshiting. Xavotir olmang. Siz 100% ular nima deyotganini tushunishingiz shart emas. Siz yozuv yozishingiz shart emas eshitayotgan paytingizda. Shunchaki eshiting. Sizning quloqlaringiz nima eshitayotganingizga moslashadi. Hikoyaning umumiy mazmunini anglashga harakat qiling. Ikkinchi bosqich. Podcastni eshiting va yozing. O'rganishda qisqa yo'llar yo'q. Har kuni podcast eshiting, to'xtating har bir gapdan keyin va o'sha eshitgan narsangizni yozib oling. Agar siz nima deyotganini tushunmasangiz, to'xtating, qayting orqaga, yana eshiting. Agar ular bir necha marta qaytargandan keyin ham tushunmasangiz, unda bo'sh qoldirib keting va qolgan podcastni qolgan qismida davom eting. Step number 3. Endi tinglang va original yozuviga ergashing. Qarab boring, kuzating. Step number 4. Taqqoslang original skript bilan o'zingizni yozganingizni. Va siz qayerda xato qildingiz? Natijangiz hayratlanarli darajada bo'ladi. Podcastlar, radio eshitirishlar sizni listeningizni yaxshilaydi hamda shuningdek siz yangi so'zlar yodlaysiz. Ikkita quyonni, ikkita qushni bitta o'q bilan urasiz, bitta tosh bilan urasiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, ingliz tilini o'rganing. Ko'proq ingliz tilidagi foydali kitoblar yoki inglizcha audio podcastlarni eshitishni xohlasangiz, Telegramdan Beruniy Pro ta'lim deb qidiruv bering va kanalimizga a'zo bo'ling. Yoki kichikcha Hello Everybody deb qidiruv bersangiz ham Beruniy Pro ta'lim Telegram kanalimiz chiqadi. Unda juda ham ko'plab foydali kitoblar va audio materiallar tashlab boriladi. Sog' bo'ling, omon bo'ling, ingliz tilini o'rganing. See you next time.